Assalomu alaykum, YouTube kanalida bizni faol kuzatayotgan obunachilarimiz. Mana, xudo xohlasa, 26 mart sanasida pindilarimizni butoq ishlarini amalga oshiryapmiz. Bular nok, yovvoyi nokka payvand bo'lgan. Ko'p do'stlar, bular bexa. Hamma ko'chatdan assortiment bor. 1,5 gektar yer maydonida. Mana, kimga qanaqa mevali ko'chatlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana, ishchilar уже yovvoyisidan tushirib ketishyapti. Nomerlarimizni aytib o'tamiz: 88 957 27 27. Xudo xohlasa, ko'karishlari 100% noklarimizni. Kanalni rivoji uchun bittadan layklar bosib qo'yasizlar. Bu yil bahor mavsumida ekalmaganlar, xudo xohlasa, noyabrga sabr qilsalaring, nokni Abad Fitr, Karmen, Dilahruz, Eron noki 10dan oshiqdan payvand qilganman. Payvanddagi ham yovvoyi nokda. Mana, ishchilar уже yovvoyilarni tushirib ketishyapti. Sog' bo'lasizlar, kanalni rivoji uchun bittadan layk tashlamaysizlar.